Salom, aziz hurmatli yaqin ko'ruvchilari, 90 soniyali xabarimizga xush kelibsiz. Men Abdulhanon Arsalon. Bugun dushanba milodi 2023 9-jonvar va hijriy shamsi 14/1/19-jaddi. Moskvaning aytishicha 89 harbiy ko'chlarning avchini Ukrainadan olgan. Rossiya mudofaa vazirligining aytishicha Rossiya harbiy ko'chlarining Karamatorskka hujumi oqibatida 600 ukrainalik nizomisini o'ldirganlar. Japonlik bilimdonlar qordan barq enerjisini tavlid qilish bo'yicha texniki ishlarini boshlaganlar. Bu to'g'rida izlanishlari natijali deb aytilgan. Balxda bir necha suv kanalining qurilishi 50 million afg'oni xarajati bilan boshlandi. Bu suv kanalining loyihalari 50 millionlik xarajati CIH muassasasining yimoli yordami bilan Chorbo'lak tumanida boshlangan. Paktiya sog'liqni saqlash riyosati ushbu viloyat dandipat Jonxil, Gardasiri, Saidkarab va Mirzakat tumanlarida 6 sog'liq klinik 3 million afg'oni arzishga qurilib, foydalanishga topshirilganini ma'lum qildi. Yaqin bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Biz sizlarga muhim va ishonchli xabarlarni yetkazish uchun sa'y va harakat qilamiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham ta'qib qiling. Mamlakat va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'ling. Yana ko'rishguncha xayr, amon qoling.